Bizning videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling. Hech kimni kamsitish niyatim. Xo'sh, nima bo'ldi ekan? Ha, Alisher o'ldi. Ag'aya brat, ag'aya brat. Ha, Tog'ingga to'laysan. Solig'imni? Hmm. E, basharang ichib ketsa og'zingga. Nima qilib meni uringlar, meni yutingni uraman. Bu qo'yib yuborgan qo'ymisan. Do'stlar, sizlar 20 ta like yig'asizlar va buning ikkinchi qismini chiqaraman. Solig'imni enangnikidan to'layman, arog'imi? E, onangni mana ikkalasi bilyapti. Ha, onangnikini. E, sen onangnikini. Gul bermay o'l. Qishloqlarga gul bermoqchi. Onangnikini, haroming. Kira. Hayvon bormi menga kerak? Alisher Dabbak. Ey Alisher. Ey. Menga qara. Ey. Orqangga qara. Bola. Urma, urma, urma. O'ldirib qo'y. Kel, sen yon bu yoqqa kir, bu yoqqa kir. Uyga kir. Ey. Kel, kelishib olamiz. Nima? Soliq yig'uvchi bo'lamiz ikkalamiz. Nima? Ellik bo'lsamiz, yur, uylarni o'marib chiqamiz. Yur. Men sen qo'rqitasan, men uyga kirib, uyga olib chiqaman. Ey, boshim Yo'q, nima urding? Ama urmadim, yur. Yur, ketdik. Bu uydan boshlaymiz. Vo, bular unda pul bor ekan. Nechta? 53 ta olmos, ketdik. Ma qo'limga qara. Qo'limga qara. Ketdik, bo'ldi. Ketdik. Keyingi uyni o'maramiz. Mana to'y. Ha, qochib turma, ichkarida odamni nima qiladi. Chaqib tur ularni. Mana qo'rimsoq. Yo'q ekan bu yerda. Hop, ketdik, ketdik. Ha, video qilib. Ey, yana kulishni boshladi. Ay, menga ham ber. Ya onang. Ay, yana kel. Harom. Ya uni joningni ber. Sen yig'ib men ham yig'aman. Yo'q, men qanaqa? Do'stlar ko'rganim. Menda sandoqni oldida kel, nochta bor. Alisher, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, mana bu yerda juda ham ko'p oltin bor ekan. Bu yerda, ay, bu yerda emerald bor ekan. Sen olib chiqishing kerak buni. Bu yoqqa kel. Mana yoqqa yur, sen uchun olmoslar topib qo'ydim, taxlab qo'ydim. Mana, mana. Endi enangni ham chiqolmaysan, quruq qo'y. Короче, enangni yeb o'tir, men esa seni o'rningga shoh bo'lib yuraman. Tushundingmi? Sindirib yuboraman. Nima uchun sindiraman? Ne? Hozir men barisini, ey, menga qurol tashlab bersang, balki 2-3 kundan keyin ocharman. Qurol tashlab ber. Qurol yo'q. Tashlab ber, qo'lingni qilich ko'rdim. Tashla deyapman. Ko'ting yetilguncha shu yerda och qolishingni istaysanmi? Menga tashlab ber qilichingni. Och qorin yashayveraman. Bo'lib ket. Mendan ushlab qol. Sindirganing bilan menga umuman foydasi yo'q. Men seni o'rniga yangi qo'yib beraman. Mayli, men senga bitta imkoniyat beraman. Chiqib ketishing kerak. Sal orqaroq tur. Orqaroq tur dedim. O'sha yerda tur. O'sha yerda tur. 1, 2, 3, chiq. Undan keyin ne yapsan? Ya, bilmayman. Bitta purt etib o'sirsa, keyin chiqarib yuboraman. Keyin chiqarib yuboraman. Purt etib bitta o'sirib ber. Ungacha onangnikini yeyapsan. Ha, onangni o'ldirib qo'ydi. Voy, Bu yerda bor ekan. Men ularni olib, seni onangni chiqargandan ko'rsatib yuboraman. Men Purt etib bitta o'sirsang, keyin chiqarib yuboraman. Yo'q, o'sirmayman. Yo'q, yo'q. Yo'q. Chiq, onangni uryapsan. Ochda men uchta olmoqda tashaberaman. Uyimni ham Olsan, onangni uryapsan. Haqiqat, man olmosni tashlab beraman. Uyimda Birinchi bor tashlab ber. narsalarni ham olib chiqib beraman. Tasha tezroq, xo'p, tasha. Bo'lmasa men seni onangni urib ko'rsatib yuborishim mumkin. Aldadim, to'tadim. Tasha birinchi. Tasha. Tasha. Tashamasang, hozir onangnikini urib o'ldiraman. Onangni. Ya sen o'zingcha meni aqlli deb o'ylaysanmi? Onangni uryapsan. O'zimga qara, yomon qilaman. Iltimos, sandig'imni olib chiqib ber. Ha, bo'pti, bo'pti, bo'pti. Ha. Onangni uryapsan. Yo'q, nima men qo'yapti deyapman. Mayli, men sen uchun ochib qo'ydim. Chiqmaysanmi, haromi? Seni o'ldiraman. Onangnikini o'ldirasanmi? Ha, haromi. Hozir men seni onajoningni ketdim. Yaxshi qol. Senga hozir yotoq olib kelib beraman. Uxlaysan. Ko'tni ko'tarib ol. Mana shu dinni seni dirib o'taman. Ko'radi deyapti. Tezroq urmasdan tur, men seni uxlashing uchun yotoq olib kelib beraman. Mana senda. Onangnikini o'ldirasan. Iflos. Oh! Uxla tezroq. Onangnikini sindir, tushundingmi? Sindirganingdan foyda yo'q. O'rab qo'yaman. Iflos, yozira chiqyapti yengani. Короче, o'rab qo'ydim atrofingni, uxla. Ha, onajoningni sindirishga harakat qilmay o'l. Hozir men seni onangni urishitaman. Iflos, urdi. Qara, o'llasan. Mana senda. Yes, bor narsangni berib qo'ydim. Sindirmayapman-da, olmos olaman. Ey, Iflos, uyingga boray. Uxla bo'lmasa. Yana uxlamayapman-da, bir talayda savob. A, onangni sesi qoldi. Qaram berdim. Ya, tepadan bilib turibman. Onangni nima? Iltimos, aka, ochib yuboring. Bo'pti. Onangni nima? Ha, onangni. Video shu to'xtaydi, keyin qisib.